kerakmas mingta so'z bilan avrashing. Hamona yodimda o'zing deyishing. Har tongda sanaman tushdi ko'rdim deb. Kerakmas his etmas kuylar kuylashing. Birgina so'rayman sandan hamisha. Eslagin o'zgaga bir boqqaningda. Kimningdir ko'ziga tikilganingda. Suratim namoyon bo'lsin ularda. Diqqating buzganda begona chiroy. Yuraging qattiqroq ursa birovdan. Jumbushga kelganda iting suhbatdan. Iltimos bir bora eslagin mani. Kerakmas eslashing yonimda bo'lsang. Kerakmas o'zingga aytishing sevging. Yolvoray bir bora eslab tur mani. Birovlar yonida o'tirar bo'lsang. Yodga olib bir bora manim nigohim. Nursiz bir ko'zlarda ko'ringaningda. Dilim yetimlikda o'ksiganim ham. Kimnidir mehrida ovunganingda. Hamisha eslab tur kelganingda mas. San mandan yiroqqa ketar bo'lganda. Qalbimda g'amimni eslagin bir bor. Kimdir og'ushida quvonganingda. Kimningdir ovozi jaranglaganda. Qulog'ingga qo'shiq bo'lib kelarmi? Navosi yoqimli bo'lsa-da uni. Meningdek nolasa unda bo'larmi? Zor qaqshab yig'lagan bemor ishqimni ko'ngli to'q zolimlar tushunarmidi? Mehringiz ortashma sahrolarimda bir bora oyog'im kuydirarmidi? Bo'g'izlab qo'ysaydim beburd ishqimni, tilkalab tashlasam bemor sevgimni, mendan ham qaysarroq chiqdi tuyg'uyim. Menga vas vafosi senga deydi-ya. Jimgina termulgan ko'zlarim asli yurak og'rig'idan hayqirganini, churqitmas lablarim tishlanganini, kimnidir urkanda yodga olsayding. Kerakmas qo'limga bergan sovg'ang ham, qo'limdan tutganda issiq tafting ham, bir donang bo'lmasam yurakkinangda, joningni bersang ham kerakmas menga. Kerakmas shart emas, so'ramayman ham, talab ham qilmayman, surishtirmayman. Kim bilan qayerda bo'lsang ham mayli, birgina iltimos yodga olmani. Kerak bo'lsa mayli taqqosla mani. Yuragim qalbim mehrim taftimni, ko'zlar tuzilishimmas nurim taqqosla, quchoq ixtirosimmas mehrim taqqosla. Kerakmas sevganim salqin berish, kerakmas yonimga to'lib kelishi. Kimdandir visolni sog'inganida birgina tilagin eslab qo'yish. Qizg'onish rashk emas xudbinlikdanmi? Jimgina shukurdan alam yutarman. Kimgadir nigohing qadalganida birgina eslash Allohdan so'rayman. Eplay ololmayman talab qilishni, yer bilan bir bo'lib jonga tegishni. O'zgalar bir chetdan rom qilganida unutma meni bir eslab qo'yishni. Sayyot.com.